Samolyotda uchishni xohlaysizmi? Uni aynan o'zingiz boshqarishni-chi? Unday bo'lsa, sizga zo'r lavha o'rgataman. Birinchi navbatda Uniturga murojaat qiling va Bakudagi Naftalan sanatoriyasiga joyband qiling. Keyin esa u yerda 7 kecha davomida kuchli shifokorlar nazorati ostida turli davolash muolajalarini qabul qilasiz. Bonus: 3 mahal mazali ovqatlar. Ya'ni sayohat ham bo'ladi, tanadagi shikoyatlardan ham biroz dam olasiz. Keyin esa qaytishda aeroportga borasiz, biletni ko'rsatasiz va ular sizga samolyotdagi o'z o'rningizni ko'rsatishadi. Ha, aytgancha, samolyotni o'zingiz boshqarish haqida bosh qotirmang. Chunki ehtimol sizda bunday ko'nikma yo'qdir. Shunchaki joyingizga o'tiring va ishni professionallarga topshiring. Naftalan esa hozircha sizni davolash va dam oldirish bilan shug'ullansin. Unitur manfaatli tur.